O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 17-may kuni Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qasim-Jomart Toqayev bilan telefon orqali muloqot qildi. 17-may kuni davlatimiz rahbari texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish, sertifikatlash va meteorologiya milliy tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari taqdimoti bilan tanishdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 18-may kuni mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lib turgan Jahon banki prezidentining o'rinbosari Anna Bierda boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. 18-may kuni davlatimiz rahbari raisligida sog'liqni saqlash sohasidagi islohotlarning samaradorligini oshirish hamda raqamlashtirish jarayonlarini jadallashtirish yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan taklif etilgan Orolbo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish to'g'risidagi rezolyutsiya 18-may kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida bir ovozdan ma'qullandi. 18-may kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining paralimpiya harakatini rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 19-may kuni Rossiya temir yo'llari kompaniyasi bosh direktor boshqaruv raisi Oleg Belozyorovni qabul qildi. 19-may kuni davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish faoliyatini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 21-may kuni video anjuman shaklida o'tgan Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining navbatdagi yig'ilishida ishtirok etdi.